Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun 7-chi mavzuyimiz ekub va ekuk, ya'ni eng katta umumiy bo'luvchi va sonlarning eng kichik umumiy karralisi mavzusi bo'yicha darsimizni boshlaymiz. Darsimizni boshlashdan oldin, ya'ni misollarga o'tishdan oldin mavzumuz doirasida foydalanadigan formulalarni bir qarab o'taylik. Demak, diqqat qilamiz. Mavzuyimiz ekub va ekuk, ya'ni sonlarning ekubi, ya'ni eng katta umumiy bo'luvchisi va ekuki sonlarning eng kichik umumiy karralisi mavzusi. Bu mavzu doirasida quyidagi formulalarni ko'rib o'tamiz. Ya'ni eng avvalo ekub va ekuk nima va ularni topishga to'xtalaydi. Ekubni topish uchun sonlar to'p ko'paytuvchiga ajratiladi. Va barchasida qatnashgan asosli sonning darajasi kichiklari olib ko'paytiriladi. Ekukda esa to'p ko'paytuvchiga ajratilib, barchasida qatnashgan sonning darajasi kattasi va bitta sonda qatnashgan sonni ham olib ko'paytiriladi. Menimcha buni axborotnoma kitoblarimiz bo'yicha barcha o'quvchilarimiz ishlab chiqishgan. Demak, keyingilariga o'tamiz. Agarda biror bir A sonni tub ko'paytuvchiga ajratganimizda A ning n-chisi, B ning m-chisi, C ning k-chisi va hokazo ko'paytuvchiga ajraladigan bo'lsa, B ni tub ko'paytuvchiga ajratganimizda D ning p-chisi, p-chi darajasi va F ning q-chi darajalariga ajralsa. Demak, quyida formulalarni ko'rib o'tamiz. Natural bo'luvchilari soni so'ralsa, natural bo'luvchilar, ya'ni A ning natural bo'luvchilar sonini topishimiz uchun darajalariga 1 qo'shib ko'paytiriladi. Bu yerda darajaga qo'shilayotgan birlar, ya'ni formuladagi har bir hadni alohida, demak, sonning ko'paytuvchilari, ya'ni darajalarini alohida qilib yozdik, ya'ni ajralib turishi uchun. Demak, natural bo'luvchilari yig'indisi so'ralsa, demak, quyidagicha formula orqali hisoblaymiz. Agarda butun bo'luvchilar soni so'ralsa, demak, natural bo'luvchilarni topamiz, ya'ni sonning natural bo'luvchilari sonini topib, uni 2 ga ko'paytirib qo'ysak, demak, butun bo'luvchilari soni kelib chiqadi. Butun bo'luvchilar yig'indisi A, ya'ni har qanday natural sonning butun bo'luvchilari yig'indisi 0 ga teng. Demak, agarda bizdan tub bo'luvchilari soni so'ralsa, demak, A da 3 ta bo'luvchisi mavjud bo'lyapti. Ya'ni demak, tub ko'paytirishga ajratganimizdagi asoslarni sanaymiz. Ya'ni tub bo'luvchilari soni so'ralsa, 1 ta, 2 ta va 3 ta. Ya'ni A da 3 ta tub bo'luvchilari mavjud. Agarda tub bo'luvchilari yig'indisi so'ralsa, har bitta asosini shunchaki qo'shib qo'yamiz. Ya'ni A plus B plus C. Demak, asoslarini qo'shib tub bo'luvchilar yig'indisi topiladi. Demak, keyingisi umumiy bo'luvchilari soni A va B. Umumiy bo'luvchilari soni deyilganda har doim 2 va undan ortiq son beriladi va ularning ekubini topib, ulardan natural bo'luvchilari soni oladigan bo'lsak, ekubidan natural bo'luvchilari soni olinsa, demak, umumiy bo'luvchilar soni kelib chiqadi. Xuddi shunday agar berilgan sonlarning ekubidan natural bo'luvchilari yig'indisi olinadigan bo'lsa, demak, berilgan sonlarning umumiy bo'luvchilari yig'indisi kelib chiqadi. Demak, mavzumiz doirasida qo'llaniladigan aksariyat formulalarimiz mana shulardan iborat. Demak, mana shularni o'rganib olib, keyinchalik mavzuga o'tamiz. Demak, boshladik. Birinchi savol. Berilgan 2 sondan biri 15 ga, bu sonlarning ekubi 75 ga, ekubi esa 5 ga teng. Ikkinchi sonni toping deydi. Demak, ikkita son berilibdi. Belgilab oldik. A 15 ga teng. Xo'p, ularning ekubi B ni topishimiz kerak. Ekubi 75 ga, ekubi esa 5 ga teng. Ma'lumki, berilgan sonlarning ekubi va ekubi ko'paytmasi ularning, ya'ni shu sonlar ko'paytmasining o'ziga teng bo'ladi. Demak, bizda ekubi berilyapti 75. Ekubi berilyapti
5. Xo'p, A son berilgan 15 ga B ni topishimiz kerak. Demek ki 15 ni tenglikning ikkinchi qismiga bo'lish qilib o'tkazadigan bo'lsak, demak shunchaki qisqartira olamiz. Demak 75 va 15 ni qisqartiramiz. Bu yerda tenglikning har ikkala qismini 15 ga bo'layapmiz. 75 bo'linib ketsa 5. Xo'p, 5 ni o'zi 15 ni 15 ga bo'lsak 1, ya'ni B ni o'zi B bu yerda 25 ga tenglik kelib chiqadi. Ya'ni oddiy o'sha formulamizdan foydalanish orqali shunchaki topib qo'ydik. Demak, ikkinchi sonimiz 25 ga teng. Demak, 15 va 25 ning EQ'si 75 ga, EQB'si 5 ga teng bo'ladi. Va bu A variant. Demak, B variantimizda to'g'ri berilgan. Demak, ikkinchi savolga diqqat qilamiz. İki sonning EQ va EQB'lari mos ravishda 108 va 9 ga teng. Demak biz sonlar ko'paytmasini aniqlashimiz kerak. Ya'ni yuqoridagi formuladan foydalanamiz. Ya'ni sonlar ko'paytmasi berilgan sonlar EQ va EQB ko'paytmasiga teng. Ya'ni 108 va 9 ni ko'paytiradigan bo'lsak, ya'ni EQB va EQK ni ko'paytiradigan bo'lsak, shu sonlar ko'paytmasining o'zi kelib chiqadi. Demak, ko'paytiradigan bo'lsak 72, 2, 7, hop, 0, 7, 9. Demek, verilgen sonlar ko'paytmasi 972 ga teng. Ve bu A variantda doğru verilgen. Dikkat qilamiz. Demek 5-ci savol. 3-ci ve 4-ci savollarga o'xshash savol ishladik. Bunu bemalol ishlay olamiz. Demek 5-ci savolga o'tamiz. 5-ci savolda 48 va 72 sonlarining umumiy bo'luvchilari soni va EQB yig'indisi so'ralyapti. Demak, yuqorida ko'rib o'tdik formulasini. Umumiy bo'luvchilar sonini topishimiz uchun avval EQB ni topib, undan natural bo'luvchilar soni olishimiz kerak. Demak, har ikki holatda ham sonlarning EQB ni topishga to'g'ri keladi. EQB ni topishimiz uchun, demak, EQB 48 va 72. Demak, tub ko'paytiruvchiga ajratamiz. 48 ni tub ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak, 2 ning 4-chisi 3 ning 1-chisi. 72 ni ajratadigan bo'lsak, demak, 2 ning kubi va 3 ning kvadrati hosil bo'ladi. Demak, menimcha, demak, xo'p, tub ko'paytiruvchiga ajratishni hamma biladi. Ya'ni bu 1 10 + 11 to'plamimizga o'tishdan oldin axborotnoma to'plamlarimizni yechib chiqqan bo'lishimiz kerak va bu sizlar uchun muammo tug'dirmaydi. Bu yerda, demak, ikkalasida ham borining darajasi kichigi olinish kerak. 2 ni 4-chisi va 2 ni kubi mavjud. 2 ni kubini olamiz. 3 ning 1-chisi, 3 ning 2-chisi bor. 3 ning 1-chisini olamiz. Demak, EQB 24 ga teng. Ana endi umumiy bo'luvchilar sonini topamiz. Umumiy bo'luvchilar soni topishimiz uchun natural bo'luvchilar soni olardik EQB'dan. Ya'ni sonlar EQB'dan natural bo'luvchilar soni olardik. Demak, EQB 24 ga teng. Demak, shunchaki olamiz 24. Demak, tub ko'paytiruvchiga ajralgan holda turibdi va darajalariga 1 ni qo'shib ko'paytiramiz. Darajasi 3. 3 ga 1 ni qo'shamiz. 3 ning darajasi 1, 1 ga 1 ni qo'shamiz. Demak, bu yerda 4 va 2 yig'indimiz 8 ga teng. Demak, bizdan EQB va umumiy bo'luvchilar soni yig'indisi so'ralgan. Demak, 24 ga 8 qo'shiladigan bo'lsa, 32 degan javobga kelamiz. Demak, bu D variantda to'g'ri berilgan. Demak, 6-chi savol. 40, 32 va x sonlarining EQ'si, demak 2 ning 5-chisi, 3 ning 1-chisi va 5 ning 1-chisiga teng. Demak, x sonining, demak EQB 8 ga teng, ya'ni 2 ning kubiga teng. X sonining eng kichik qiymatini topish so'ralgan. Buning uchun xo'p, sonlar EQK ni topishimiz uchun ham, EQB ni topishimiz uchun ham sonlarni tub ko'paytiruvchiga ajratishimiz kerak. Keling, ma'lum sonlarni tub ko'paytiruvchiga ajrataylik. 40 ni tub ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak,
2 nin kubi ko'paytirib 5 32 ni ajratadigan bo'lsak 2 ning 5-chisi hosil bo'ladi. Demak, hop 40 va 32 ning 32 va x sonlarining e kubi 8 ga teng ekan. Demak, x ning tarkibida ham 2 ning kubi, ya'ni 8 qatnashishi kerak. Demak, aniqlashtirishni boshladik. Bu yerda 40 va 32 ning tarkibida 3 qatnashmayapti, lekin ekukning tarkibida 3 bor. Demak, qaysidir bir sonda 3 ning birinchisi qatnashi kerak. Demak, bu x sonida. Demak, buni oladigan bo'lsak, mana shu sonni tub ko'paytirishga ajratilgan holatida ekuk ekuki 2 ning 5-chisi 3 ning 1-chisi 5 ning 1-chisini beradi. E kub esa 2 ning kubini beradi. Demak, ikkisini hisoblab top qo'yamiz. 2 ning kubi 8, 13 ga ko'paytiradigan bo'lsak 24 ni beradi. Agarda, demak, xulosa chiqaramiz. Agarda 40, 32 va x ning o'rnida 24 keladigan bo'lsa, bularning e kubi demak, yuqoridagi ko'rinishda va e kubi 8 ga teng bo'ladi. Demak, bu xo'p, B variantimizda to'g'ri ko'rsatilgan javobga kelamiz. 9-chi savol. Quyidagi berilgan mulohazalardan qaysi biri to'g'ri deyilibdi? Demak, ikki sonning e kubi bu sonlardan doimo kichik bo'ladi deyilgan. Demak, bizga ma'lumki, ikki sonning e kubi ularning kichigiga teng bo'lishi mumkin. Demak, bu xato mulohaza. Diqqat qilamiz B variantda. Bir nechta ratsional son ko'paytmasi irratsional bo'la olmaydi. Demak, bu to'g'ri mulohaza. Demak, avval bir eslatib o'tamiz, ratsional va irratsional sonlar nima ekanligini. Ratsional son A taqsim B ko'rinishda ifodalash mumkin bo'lgan sonlar ratsional sonlar deyiladi. Ya'ni kasr ko'rinishda ifodalash mumkin bo'lgan sonlar. Va bunda shart keltiriladiki, xo'p, kasrning surat va mahraji butun son bo'lishi shart. Irratsional sonlarga esa kasr ko'rinishda ifodalab bo'lmaydigan sonlar kiradi. Demak, ratsional sonlar ko'paytmasi hech qachon irratsional son bo'lmaydi. Demak, bu yerda to'g'ri mulohaza. C variant. Ishoralar bir tomonga qaragan tengsizliklarni ayirganda tengsizlik ishorasi o'zgarmaydi deyilibdi. Demak, tengsizlik ishorasi o'zgarishi mumkin. Demak, C variant xato mulohaza. Demak, 9-chi savolning D variantiga diqqat qilamiz. 2 modulli ifodaning yig'indisi hech qachon 0 ga teng bo'la olmaydi deyilgan. Demak, 2ta modulli ifoda berilsa va ularning har birining qiymati 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, ularning yig'indisi 0 ga teng bo'lishi mumkin. Bu yerda teng bo'la olmaydi deyilgan va bu mulohaza ham xato. Demak, 9-chi savolimizda B variant to'g'ri javob edi. Diqqat qilamiz. 10-chi va 11-chi savolga o'xshagan savollarni ishlaganmiz. 10-chi savol 1-chi va 2-chi savollarimizga o'xshash, 11-chi savolga o'xshash savollarni esa bundan oldingi mavzularimizda, 6-chi mavzumuzda qarab o'tganmiz. Diqqat qilamiz 12-chi savolga. Natural sonlar haqida to'g'ri hukmni aniqlang deyilibdi. Ikki sonning e kubi bu sonlarning kichigidan doimo kichik bo'ladi deyilgan. Demak, teng bo'lishi ham mumkin. Demak, A variantimiz xato. Demak, B variantga diqqat qilamiz. Eng kichik tub son 1 ga teng deyilgan. Ma'lumki bizga eng kichik tub son 2 ga teng. Tub sonning ta'rifini eslatib o'tamiz. Tub son eng, ya'ni kamida 2ta bo'luvchisiga ega bo'lgan sonlar, ya'ni 2ta bo'luvchisiga ega bo'lgan sonlar tub sonlar deyiladi va ularning o'ziga va 1 ga bo'linadi. 1 ning bo'luvchisi esa 1ta, ya'ni u tub son emas. Eng kichik tub sonimiz 2. Demak, B variantimiz ham xato. C variantiga diqqat qilamiz.
Natural sonni 17 ga bo'lganda qoldiq eng ko'pi bilan 17 ga teng bo'ladi deyilgan. Demak, qoldiqli bo'lishda qoldiq bo'luvchidan doimo kichik bo'lishi shart. Demak, C variantimiz ham xato. D variantiga diqqat qilamiz. 14 va 21 ga qoldiqsiz bo'lingan son 42 ga qoldiqsiz bo'linadi deyilgan. Demak, 14 ga ya'ni 2 va 7. 21 ga demak 3 va 7 bo'lingan son demak 42 ga qoldiqsiz bo'linadi deyilgan. 42 ga bo'linishi uchun murakkab sonning bo'linish belgisidan foydalansak, 42 ga bo'linishi uchun 2 ga, 3 ga va 7 ga qoldiqsiz bo'linishi kerak. Demak, 14 va 21 ning tarkibida yuqoridagi sonlar bor. Demak, 14 ga ham, 21 ga ham bir vaqtning o'zida bo'lingan son 42 ga qoldiqsiz bo'linadi va D variant 12-chi savolda to'g'ri javob edi. Keyingi savolimizga o'tamiz. Demak, 17-chi savol. Demak, 12-chi savoldan 17-chi savolga shu o'xshash savollarni ishlab o'tganmiz. Demak, 17-chi savolga diqqat qilamiz. O'zaro tup sonlarning ekuki 279 ga teng bo'lsa, bu sonlar ayirmasining moduli nechaga teng bo'lishi so'ralyapti. Demak, ikkita o'zaro tup son ekuki 279 ga teng. Bizga ma'lumki, o'zaro tup sonlarning ekuki ularning ko'paytmasiga teng bo'ladi. Demak, buning uchun 279 ni tup ko'paytiruvchiga ajratamiz va shunday qismlarga ajratamizki, biri ikkinchisiga, ya'ni e kubi 1 ga teng bo'lishi, ya'ni o'zaro tup bo'lishi kerak. Demak, 279 ni tup ko'paytiruvchiga ajrataylik. Ajratadigan bo'lsak, 3 ga bo'ladigan bo'lsak, demak, 90 3 3 ga bo'ladigan bo'lsak 31. 31 tup son, shuning uchun 31 ga bo'lamiz 1. Demak, 279 soni 3 ning kvadrati va 31 ga demak 31 ga teng bo'lar ekan. Demak, ularni o'zaro tup qismlarga ajratadigan bo'lsak, demak 3 ning kvadrati va 31 bo'ladi. 3 ning kvadrati 9 ga, demak 31. Ularning ayirmasining moduli so'ralgan. Demak, 9 dan 31 ni ayirib modulini oladigan bo'lsak, demak 22 minus 22 bo'ladi. Undan modul chiqaradigan bo'lsak, ma'lumki 22 ning o'zi chiqadi. Demak, 17-chi savolda bu A variantda to'g'ri berilgan. Diqqat qilamiz, 18-chi savol. A va B birdan farqli o'zaro tup sonlar. Demak, ikkita tup son birdan farqli har ikkalasi. Bu sonlarning ekuki 200 ga teng. Bizdan ikki son yig'indisini topish so'ralgan. Demak, 17-chi savolimizda yuqorida ishlab o'tdik. Demak, 200 ni tup ko'paytiruvchiga ajratamiz. Demak, tup ko'paytiruvchiga ajratish hammaga ma'lum. 2 ning kubi va 5 ning kvadrati. To'g'ridan to'g'ri yozib ketdik. 200 ni tup ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak, 2 ning kubi va 5 ning kvadratiga ajraladi. Va ularni o'zaro tup qismlarga ajratadigan bo'lsak, 2 ning kubi, ya'ni birinchi sonimiz A 2 ning kubi, B esa 5 ning kvadratiga teng. Ya'ni bularning yig'indisini topishimiz kerak. 8 va 25 sonlar yig'indisi 33 ga teng va bu C variantda to'g'ri berilgan. Demak, ikkita o'zaro tup sonning ko'paytmasi, ya'ni ekuki 200 ga teng bo'ladigan bo'lsa, ularning yig'indisi 33 ga teng bo'ladi. 22-chi savol. 16500 va 3850 sonlarining umumiy tup bo'luvchilari yig'indisini topish so'ralyapti. Demak, avvalo ularni tup ko'paytiruvchiga ajratib, ularning tarkibidagi umumiy tup bo'luvchilarini topib olamiz va ularning yig'indisini topib qo'yamiz. Uning uchun berilgan sonlarni tup ko'paytiruvchiga ajratishimiz kerak. Demak, tup ko'paytiruvchiga ajratishning qulayroq usulidan foydalanamiz. Ya'ni 16500 ni 165 ko'paytiruv 100 shaklida yozib olamiz va berilgan sonlarni alohida-alohida tup ko'paytiruvchiga ajratamiz. Demak, 165 son tup ko'paytiruvchiga ajratsak 3,
5 11 ga ajraladi. Demek 100 ni ajratadigan bo'lsak 2 ning kvadrati 5 ning kvadratiga ajraladi. Demek tartiblaydigan bo'lsak 16500 soni 2 ning kvadrati 3 ning birinchisi 5 ning kubi va 11 ning birinchisi ekanligi kelib chiqadi. Endi ikkinchi sonimiz 3850 ni ajratishimiz kerak. 2 ga bo'ladigan bo'lsak. Demek 1 9 hop 25. Demek berilgan son 3 ga bo'linmaydi. Keyingi sonimiz 5. 5 ga bo'ladigan bo'lsak. Demek 3 8 5. Demek 5 ga bo'ladigan bo'lsak. Hop 7 7. 7 ga bo'ladigan bo'lsak 11, 11 ga bo'ladigan bo'lsak 1. Demek 3850 soni tub ko'paytiruvchiga ajralganda 2 ning birinchisi 5 ning birinchisi 7 ning birinchisi 5 ning kvadrati 7 ning birinchisi va 11 ning birinchisiga ajraladi. Demek har ikkisida qatnashgan asosli sonlarni ajratib oladi. Ya'ni ikkalasining tarkibida ham 2 mavjud. Umumiy tub bo'luvchilari yig'indisini topmoqchimiz. Demek mana shu ko'rinishda ifodalab oldik. Umumiy tub bo'luvchilar yig'indisi. Demek 2 ikkalasining tarkibida ham 5 bor, 5 ikkalasida ham 11 mavjud. Demek yig'indisini hisoblaydigan bo'lsak 7 10 8 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Demek bu 22-savolimizda D variantda to'g'ri berilgan. Diqqat qilamiz, 23-savol. A va B sonlarining E kubi C ga teng bo'lsa, shu sonlar E kubini aniqlang deyildi. Demek bizga ma'lumki, yuqorida 1 va 2-savollarda ishlab o'tdik bunda E kubi va E kubi ko'paytmasi sonlarning E kubi va E kubi ko'paytmasi sonlar ko'paytmasiga teng, ya'ni A va B ning ko'paytmasi ularning E kubi va E kubi ko'paytmasiga teng bo'ladi. Demek A va B larning E kubi C ga teng ekan, biz E kubini topishimiz kerak. Endi belgilab turamiz qandaydir X deb. Biz X ni aniqlashimiz kerak. Ya'ni E kubini topish so'ralgan, E kubini shartli ravishda X deb belgilab turibmiz. Demek X ni topishimiz kerak. Uning uchun C ni tengni ikkinchi qismiga bo'lish qilib o'tkazib yuboramiz. Demek x teng a ko'paytiruv b taqsim c ekanligi kelib chiqadi. Agarda ikkita son a va b bo'lib, ularning e kubi c ga teng bo'ladigan bo'lsa, e kubi a ko'paytiruv b taqsim c ni beradi. Va bu b variantda to'g'ri berilgan. Diqqat qilamiz, 24-savol. 24-savolda berilgan sonning, ya'ni berilgan son necha xonali ekanligi so'ralyapti va bizga berilgan ma'lumot natural bo'luvchilar soni 416 taga teng. Demak, buni qanday qilib topamiz? Diqqat qilamiz, 24 ni, ya'ni demak 24 va nechtadir 0 berilgan. Ularni ikkita qismga ajrataylik. 24 ko'paytiruv demak songa. Bunda 24 ni tub ko'paytiruvga ajratadigan bo'lsak, 2 ning demak 3-chisi 3 ning 1-chisiga ajraladi. Demak mana bu sonni tub ko'paytiruvga ajratadigan bo'lsak, demak tarkibida nechta xona bo'ladigan bo'lsa, ya'ni nechta nol qatnashadigan bo'lsa, shuncha 2 va 5 ning agarda nollar soni, ya'ni xonalar soni n ta bo'ladigan bo'lsa, 2 va 5 ning n-inchisi bo'ladi. Ya'ni mana bu son demak ixtiyoriy 100 bo'ladigan bo'lsa, 2 va 5 ning n-inchisi, ya'ni kvadrat. Xo'p, agar 1000 bo'ladigan bo'lsa, 2 va 5 ning xo'p, kubi. Ya'ni tarkibida nechta 0 bo'ladigan bo'lsa, shuncha tushunchanchi darajasi bo'ladi. Demak, qavsni ochib chiqamiz. Bu 2 ning kubi 3 ning birinchisi bu. Darajaning xossalariga ko'ra 2 ning n-inchisi
5 ning n'inchisi. Demek ixchamlashtiradigan bo'lsak, 2 ning 3 plus n'inchisi, 3 ning 1-inchisi va 5 ning n'inchisi. Demek natural bo'luvchilar soni 416 ga tengligidan, demek tenglamani hosil qilamiz. Qanday? Bu yerda natural bo'luvchilar sonini topishimiz uchun darajalariga 1 ni qo'shib ko'paytirishimiz kerak. Demek 3 plus n plus 1, 1 plus 1 yani 3 ning darajasi, n plus 1 bu 5 ning darajasi va u 416 ga teng. Demek hisoblaydigan bo'lsak n plus 4 ko'paytiruv 2 ko'paytiruv n plus 1 416 ga teng. 2 bo'lish qilib 2 ni bo'lish qilib o'tkazadigan bo'lsak va qavsdan oshib chiqadigan bo'lsak n kvadrat plus 5n hop demek plus 4 teng 2 ga bo'linib ketsa 208 ga teng. N kvadrat demek bitta tomonga yig'amiz. N kvadrat plus 5n minus 204 teng 0. Demek shu yerga kelganda kvadrat tenglama hosil bo'ldi. Kvadrat tenglamani demek barchamizga ma'lum Vye teoremasi orqali yechish mumkin. Ya'ni yig'indisi minus 5 ga ko'paytmasi 204 ga teng bo'ladigan sonlar. Tanlaymiz. Bular n teng 12, n minus 17. Ya'ni kvadrat tenglamaning yechimlari n teng 12 va n teng 17 minus 17. Biz demak, yuqorida ko'rib o'tganimiz xonalar soni. Xonalar soni, ya'ni darajada kelayotgan son. Darajada kelayotgan son manfiy bo'lishi mumkin emas bu yerda. Chunki nechta xona, xonalar soni, ya'ni hadlar soni manfiy bo'la olmaydi. Demak, n 12 ga teng ekan. Ya'ni demak, 24 dan keyingi nollar soni 12 ta. Demak, unga bizdan barcha, ya'ni necha xonali ekanligi so'ralgan. Demak, n 12 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu 14 xonali son ekanligi kelib chiqadi. Demak, bu C variantda to'g'ri ko'rsatilgan javob. Diqqat qilamiz 26-chi savol. Bir nechta sonning e kubi 30 ga teng. Bu sonlarning hammasi quyidagilardan qaysi biriga bo'linmaydi deyilyapti. Demak, e kubi, demak bir nechta son, biz nechta son ekanligini bilmaymiz. Bu yerda berilmagan. Bir nechta sonning e kubi 30 ga teng bo'lishi uchun bular eng kamida 30 ga bo'linadigan son bo'lishi kerak. Ya'ni keling, eng kichigini 30 deb qabul qilamiz. O'shanda ularning e kubi 30 ga teng bo'ladi. Demak, berilgan javoblardan qaysi biri 30 demak 30 berilgan javoblardan qaysi biriga bo'linmasa, demak shu son berilgan sonlarga bo'linmaydi. Demak 30 15 ga bo'linadi. 30 30 ga bo'linadi. 6 ga ham bo'linadi. Lekin 30 4 ga bo'linmaydi. Bizdan so'ralgan savolimiz, bir nechta sonning e kubi 30 ga teng bo'lsa, bu sonlarning hammasi quyidagilardan qaysi biriga bo'linmaydi deyilgan. Demak, 4 ga bo'linmaydi. Keyingi savolimizga o'tamiz. 27-chi savol. 27-chi savolda 1001 va 111111 sonlarining e kubini topish so'ralyapti. Demak, ikkala sonning e kubi xo'p, sonlarning kichigiga teng bo'lishi mumkin. Demak, kattasini kichigiga bo'lib ko'ramiz. Agarda bo'linsa, demak e kubi sonlarning kichigining o'ziga teng bo'ladi. Ya'ni 111 ni 1001 ga bo'lib ko'raylik. Demak, buni tarkibida bitta bor, 1001. Ayiradigan bo'lsak 0 1 1. Demak, bitta son tushiramiz, 1. Demak, 1101 ning tarkibida 1001 bitta. Demak, ko'paytiradigan bo'lsak 1001. Ayiriladigan bo'lsa 0 0
1, 0. Demek, 1'ni tushiradigan bo'lsak, 1001. Bunun tarkibida bitta, 1000, 1 mavjud. Demek, 0, 0, 0. Demek, berilgan sonlarning kattasi kichigiga bo'linadigan bo'lsa, berilgan sonlar e kubi sonlarning kichigiga, e kubi esa shu sonlarning kattasiga teng bo'ladi. Demek, 27-savolda berilgan javobimiz B variantda to'g'ri ko'rsatilgan. Ya'ni berilgan sonlar e kubi 1001 ga teng. Diqqat qilamiz, 29-savol. İki sonning e kubi e kubidan 6 marta katta va xo'p, e kubi va e kublarining yig'indisi 84 ga teng. Bu iki sonning ko'paytmasini toping deyilgan. Demek, e kubi va e kubi bo'linmasi, ya'ni 6 ga teng ekan. Sonlar tanlaylik. Keling, e kubini x deb, e kubini x deb, demek, xo'p, e kubini a deb belgilaydigan bo'lsak, e kubi 6 a bo'ladi. Shunda bo'linmamiz 6 ga teng bo'ladi. Ya'ni e kubi e kubidan 6 marta katta deilsa, demek, e kubi a bo'ladigan bo'lsa, e kubi 6 a bo'ladi. Demek, yig'indisi 84 ga teng. Bundan e kubini, ya'ni a'ni topib oladigan bo'lsak, 7a teng 84 ga, a 12 ga teng. E kubini, ya'ni 6a'ni topadigan bo'lsak, 70. Xo'p. 6 60 72 ga teng. 72 va 12 sonlarining yig'indisi 84 ga, bo'linmasi 6 ga teng. 12 va 72 sonlarini ko'paytiramiz, ya'ni e kubi va e kubini ko'paytmasini topadigan bo'lsak, sonlar ko'paytmasiga teng bo'ladi. Ya'ni 12 ni 72 ga ko'paytiramiz. 10 tasi 720 ga teng, 2 tasi 144 ga teng bo'lsa 864. Ya'ni ikkita sonning ko'paytmasi 864 ga teng. Demak, bu 29-savolimizda B variantda to'g'ri berilgan. Diqqat qilamiz 30-savolga. 30-savolda A soni B sonidan n marta katta deyiladi. A ni B ga bo'ladigan bo'lsak, n kelib chiqar ekan. Demak, xo'p, bu sonlarning e kubi e kubidan necha marta katta bo'ladi deyiladi. Demak, A, demak, B ni o'rni B ni topib oladigan bo'lsak, bu yerdan A mis B n ga teng. Ya'ni A sonimiz B n ga, B ko'paytirilgan n ga, B mis B ni o'ziga teng. Demak, ikkita son berilyapti. Agar kattasi kichigiga bo'linsa, e kubi shu sonning kattasiga, e kubi esa sonlarning kichigiga tengligi kelib chiqadi. Ya'ni bizda e kubining e kubiga nisbat so'ralyapti. E kubi shu sonlarning kattasi bo'ladi, ya'ni b n. E kubi sonlarning kichigi, ya'ni b bo'ladi. B bilan b qisqaradigan bo'lsa, javob n. Ya'ni ikkita son berilib, ularning biri ikkinchisidan n marta katta bo'ladigan bo'lsa, ularning e kubi ham e kubidan n marta katta bo'ladi. Demak, bu C variantda to'g'ri ko'rsatilgan. Diqqat qilamiz, 31-savol. 31-savolda 27% 54 ga teng bo'lgan son va 31% 46 ga teng bo'lgan sonlarning e kubi va e kubi nisbati so'raladi. Endi 54, ya'ni 27% 54 bo'lgan sonni topishimiz uchun, demak, 54 ni 27% ga ko'paytirishimiz kerak, ya'ni 54 ko'paytirib 27 taqsim 100. Demak, bo'lingan 27 taqsim 100. Bularni o'rni almashadigan bo'lsa, ya'ni bo'lish, ko'paytirish qilish uchun ikkinchi qatning surat mahraji o'rni almashish kerak. Demak, 54 ko'paytirib 100 taqsim 27 qisqartiradigan bo'lsak, 200. Ya'ni birinchi son A 200 ga tengligi kelib chiqadi. Ikkinchi sonni topamiz xuddi shunday. 46.5. Xo'p.
ko'paytirilgan, ya'ni bo'lingan, xo'p 31%. 31 taqsim 100 bo'ladi bu. Surat makhrajni o'rni almashtiradigan bo'lsak, 46.5 ko'paytirilgan 100 taqsim 31. Demak, bular qisqaradigan bo'lsa 1.5 ni beradi, ya'ni 31 ga bo'lsak 1, 46 yarni 31 ga bo'lsak 1.5. Ko'paytiradigan bo'lsak 150. Ya'ni b sonimiz 150 ga teng. Demak, ikkalasi ham bo'linadigan sonlar ichida eng kichigi EQ, ya'ni bu 600 ga teng. Demak, qulay sonlar bo'lgani uchun shunchaki formulalardan foydalanmasdan topib qo'yapmiz. Demak, ikkalasi ham bo'linadigan, ya'ni demak, 200 ham, 150 ham ga ham bo'linadigan sonlar ichida eng kattasi 50 ga teng. Demak, 50 son 200 ham, 150 ham 50 ga bo'linadi. Demak, ularning nisbat so'ralgan. Demak, bo'laveradigan bo'lsak, 12 ga tenglik kelib chiqadi. Demak, bu 31-chi savolda C variantda to'g'ri berilgan. Diqqat qilamiz 33-chi savolga. EQ 18, 30 va x sonlari 450 ga teng bo'lsa, x ning olinishi mumkin bo'lgan eng kichik qiymatini toping, ya'ni x eng kamida necha bo'lishi mumkinligini so'raladi. Buning uchun berilgan sonlarni tup ko'paytirishga ajratamiz. 18 ni ajratadigan bo'lsak, 2 ko'paytiruvchi kvadrati, 30 ni ajratadigan bo'lsak, 2, 3, 5, 450 ni ajratadigan bo'lsak, demak, 2, xo'p, 3 ning kvadrati, 5 ning kvadrati. Demak, bu yerdan xo'p, EQ'ni topishimiz uchun bizga ma'lumki, sonlarning har birida qatnashganning darajasi katta sonish kerak. Demak, 2 bu ikkalasida mavjud. Xo'p, birida 3 ning kvadrati, birida 3 ning birinchisi mavjud. Kerak emas. Demak, har ikkisida 5 ning kvadrati ikkalasini ham tarkibida yo'q. Demak, x 5 ning kvadrati x ning tarkibida bo'lishi kerak. Demak, eng kamida 25 ga, ya'ni 5 ning kvadratiga teng bo'lganda x ularning EQ 450 ga teng bo'ladi. Eng kamida 25 ga teng bo'lganda. Demak, bu 33-chi savolimizda C variantda to'g'ri berilgan. Diqqat qilamiz 34-chi savolga. 1dan 12 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi ko'paytmasining natural bo'luvchilari soni so'ralyapti. Uning uchun demak, tup ko'paytiruvchiga ajratilgan shaklga keltirishimiz kerak. Ya'ni ko'paytmani qandaydir tup ko'paytiruvchiga ajralgan shaklga keltirishimiz kerak. Uning uchun har birini demak, tup ko'paytiruvchiga ajrataylik. Xo'p. A ni ya'ni 2 2 ning birinchisi, 3 3 ning birinchisi, 4 2 ning kvadrati, 5 5 ning birinchisi, 6 demak 6 2 ning birinchisi, 3 ning birinchisi. Demak 7 7 ning birinchisi, 8 demak 8 2 ning kubi, 9 3 ning kvadrati, 10 demak 2 ko'paytiruv 5, 11 xo'p 11 ning birinchisi, 12 esa 2 ning kvadrati 3 ning birinchisi bo'ladi. Demak, endi tup ko'paytiruvchiga ajratilgan shaklga keltiraylik. Demak, A ni tarkibida 2 ning birinchisi, demak, ikkinchisi, uchinchisi bor, 6 ta, demak 7, 8, 10 ta. 2 ning 10-chi darajasi mavjud. 3 ning 1, 3 demak 4, 5-chi darajasi. Demak 3 ning 5-chi darajasi mavjud. Xo'p, 5 ning 1, 2-chi darajasi mavjud. Demak 7 ning 1-chisi, 11 ning 1-chisi mavjud. Demak, natural bo'luvchilar sonini topishimiz uchun darajalariga birini qo'shib ko'paytirishimiz kerak. Demak, 10 ga birini qo'shamiz. 5 ga 1 ni,
2G, ya'ni 5-ning darajasi 2G 1 ni 7-ning darajasiga 1, 11-ning darajasiga ham 1 ni qo'shamiz. Demak, 11 6 3 2 va 2. Demak, ko'paytiramiz. 66 ko'paytirib 10 2. Demak, 66 ni 12 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 12 1 12 13 66. Qo'shadigan bo'lsak, 2 9 7. Demak, natural bo'luvchilar soni 792 ga teng bo'lar ekan. Demak, bu B variantda to'g'ri berilgan. Demak, diqqat qilamiz 37-chi savolga. 37-chi savolda Eratosfen g'alvari deb ataladigan usul bilan, xo'p, ya'ni Eratosfen g'alvari deb ataladigan usul nima uchun qo'llanilishi so'ralyapti. Demak, bizga ma'lumki, Eratosfen g'alvari orqali berilgan sondan kichik bo'lgan tup sonlarning nechta ekanligini aniqlash mumkin. Demak, bu yerda mulohazalar ketgan biror natural sondan katta bo'lmagan tup sonlarni aniqlashdi. Demak, mana shu mulohazamiz to'g'ri mulohaza. Demak, B, C va D variantlarini ham tekshirib o'tamiz. B variantimizda tup sonlar cheksiz ko'pligini isbotlashdi. Demak, Eratosfen g'alvari tup sonlar cheksiz ko'p ekanligini isbotlay olmaydi. C sonning natural sonlarini, demak, sonning natural bo'luvchilarini aniqlashda deyilgan. Demak, natural bo'luvchilarini aniqlashda ishlatilmaydi. Ikki natural sonning EQ'ni hisoblashda deyilgan. Demak, EQ hisoblashda ham Eratosfen g'alviridan foydalanmaymiz. Keyingi savolimiz 38-chi savol. Tenglamalar sistemasi nechta yechimga ega ekanligi so'ralgan. Ya'ni 38-chi savolda berilgan EQ12 ga EQ 72 ga teng bo'ladigan nechta son mavjudligini topsak, demak, tenglamalar sistemasining nechta yechimga ega ekanligini aniqlagan bo'lamiz. Demak, EQ va EQ ni tup ko'paytirishga ajratib qo'yaylik. 72 2 ning kubi va 3 ning kvadratiga teng. 12 esa 2 ning kvadrati 3 ning birinchisiga. Demak, har xil kombinatsiyalarda demak hisob kitob qilaylik. Uning uchun eng qulay variant, agarda x 12 ga teng bo'lsa, y'imiz 72 ga teng bo'ladi. Ya'ni berilgan sonlarning EQ 72 ga, EQ 12 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bitta son 72 ga, bitta son 12 ga teng bo'lishi mumkin. Demak, keyingisi, agarda x 72 ga teng bo'ladigan bo'lsa, y'imiz 12 ga teng bo'ladi. Demak, hozircha demak, ikkita tenglamalar sistemasining ikkita yechimini topdik. Endi berilgan sonlar 2 va 3 ning darajalari ko'rinishida kelgan. Demak, birinchi son x 2 ning kubi 2 ning eng yuqori darajasi, 3 ning esa eng kichik darajasi ko'rinishidagi kelsa. Xo'p, y'imiz shunda, demak, bu 24 ga teng bo'ladigan bo'lsa, y'imiz xo'p 2 ning kvadrati 3 ning kvadrati ko'rinishiga keladi. Ya'ni 36. Teskarisi, agar x 36 ga teng bo'ladigan bo'lsa, y 24 ga teng bo'ladi. Demak, birinchi holat, ikkinchi holat, uchinchi va to'rtinchi holat. Demak, tenglamalar sistemasining 4 ta yechimi mavjud. Va bu B variantda to'g'ri ko'rsatilgan. Diqqat qilamiz 39-chi savolga. Demak, 25 faktorial, ayro 24 faktorialning butun bo'luvchilar yig'indisi so'ralyapti. Demak, 25 faktorial bu 1 dan 25 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi. Buni xo'p, 25 ko'paytirilgan 1 dan 24 gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi, ya'ni 24 faktorial deb olishimiz mumkin. Va ayrilgan 24 faktorial.
25 ta 24 faktorialdan bitta 24 faktorial ayriladigan bo'lsa, 25 demak 24 ko'paytirilgan 24 faktorial bo'ladi. Ya'ni qandaydir natural son. Har qanday natural sonning butun bo'luvchilar yig'indisi yuqorida ko'rib o'tdik. Butun bo'luvchilar yig'indisi 0 ga teng bo'ladi. Demak, bu 39-savolimizda D variantda to'g'ri berilgan. Keyingi savolimiz 40-savol. 40-savolda barcha ikki xonali sonlar yig'indisining natural bo'luvchilari nechta ekanligi so'ralyapti. Demak, barcha ikki xonali sonlar deganda eng kichigi va eng kattasini qaraylik. Arifmetik progressiyani tashkil etyapti, ya'ni ketma-ket ayirmasi 1 ga teng bo'lgan. Demak, A1imiz 10 ga teng, ya'ni ikki xonali sonlar ichida eng kichigi. A1imiz 99 ga teng, ikki xonali sonlar ichida eng kattasi. Demak, xatlar sonini topishimiz uchun demak, ikkita son beriladi. Xo'p, A va B son berilsa va ular olinadigan bo'lsa, demak, oraliqdagi butun xatlar sonini topishimiz uchun kattasidan kichigini ayirib, birni qo'shib qo'yishimiz kerak. Ya'ni 99 dan 10 ni ayirib 1 ni qo'shadigan bo'lsak, 90. Ya'ni xatlar soni 90 ga teng bo'lgan arifmetik progressiyaning xatlar yig'indisini topishimiz kerak. Va shunda ikki xonali sonning natural bo'luvchilari nechta ekanligini shu orqali keyin aniqlashimiz mumkin. Demak, SN yig'indimiz A1 plus AN taqsim 2 ko'paytirilgan N. A1 10 ga teng, AN 99 ga bo'lingan 2, xatlar soni 90. Qisqaradigan bo'lsa, 109, demak, 109 ko'paytirilgan, bo'linadigan bo'lsa 45. 109 tub son. Demak, 45 ni tub ko'paytirishga ajratadigan bo'lsak, 3 ning kvadrati 5 ning birinchisi, 109 ning birinchisi. Bizdan demak, barcha ikki xonali sonlarning xo'p natural bo'luvchilari nechtaligi, natural bo'luvchilar soni so'ralyapti. Demak, natural bo'luvchilari sonini aniqlaydigan bo'lsak, berilgan sonni qandaydir A soni deb tursak, xo'p, sonni aniqlash uchun darajalariga 1 ni qo'shib ko'paytirardik. 2 plus 1, 1 plus 1, 1 plus 1. Ya'ni barchasining darajasiga 1 ni qo'shib ko'paytirdik. 3, 2, 2. Ko'paytmamiz. 12 ga teng. Va bu A variantda to'g'ri berilgan. 42-savol. Demak, berilgan sonning juft natural bo'luvchilari nechta ekanligini aniqlash so'ralyapti. Avvalo, uning natural bo'luvchilari nechta ekanligini topamiz va uning toq natural bo'luvchilarini topsak, ularning ayirmasi bizga juft natural bo'luvchilari sonini beradi. Demak, barcha natural bo'luvchilari sonini topaylik birinchi. Natural bo'luvchilari son. Demak, A. Topadigan bo'lsak, darajalariga 1 ni qo'shib ko'paytiramiz. 3 plus 1. Demak, xo'p. 4 plus 1. 5 ning darajasi 1 plus 1 va 7 ning darajasi 2 plus 1. Ko'paytiradigan bo'lsak, 4, 5, 2 va 3 20. Demak, 6 120. Demak, berilgan sonning barcha natural bo'luvchilari soni 120 ta. Endi toq natural bo'luvchilar sonini topish uchun esa toq asosli sonlarning darajalariga 1 ni qo'shib ko'paytirishdan hosil qilamiz. Ya'ni faqat toq asosli natural bo'luvchilar, ya'ni toq asosli natural bo'luvchilarini xo'p, darajalariga 1 ni qo'shib ko'paytiradigan bo'lsak, demak, toq natural bo'luvchilari soni kelib chiqadi. Ya'ni 3 toq son uning darajasi 4 ga 1 ni qo'shamiz. 5 toq son uning darajasiga 1 ni qo'shamiz va 7 toq son uning darajasiga 1 ni qo'shamiz. Va ko'paytiramiz. 5 demak 2 3 ko'paytiramiz 30 ga teng.
Demek natural bo'luvchilaridan tok natural bo'luvchilarini ayirib tashlasak, demek juft natural bo'luvchilari qoladi. Ayiramiz, ya'ni 120 dan 30 ayrilsa 90 ta juft natural bo'luvchilari bor ekanligi ma'lum bo'ladi. Demek bu C variantda to'g'ri berilgan. Keyingi savollarimizga diqqat qilamiz. 43-savol. Qandaydir A sonni butun bo'luvchilar ko'paytmasini topish so'ralyapti. Demek A soni berilgan, uning butun bo'luvchilarining ko'paytmasini topishimiz kerak. Demek bizda butun bo'luvchilar ko'paytmasini topish formulasi yo'q. Demek qandaydir biror sonni olaylik. Keyingi 15 son. 15 sonining avvalo natural bo'luvchilarini, ya'ni butun bo'luvchilarini topaylik. Avvalo butun bo'luvchilari 1 3 5 15, demak bular natural bo'luvchilari -1, -3 va -5 va -15 ni oladigan bo'lsak, barcha butun bo'luvchilar kelib chiqadi. 15 ning butun bo'luvchilar yig'indisi, butun bo'luvchilari yig'indisi 15. Demak butun bo'luvchilar ko'paytmasi, kechirasiz, butun bo'luvchilar ko'paytmasi so'ralyapti. Ko'paytmasini topaylik. Xo'p, ko'paytiradigan bo'lsak 3, 5 ko'paytiradigan bo'lsak, xo'p, 15 ning kvadrati bo'lyapti. Xo'p, demak manfiylarni ham ko'paytiradigan bo'lsak 3 -15 ko'paytiradigan bo'lsak 15 ning kvadrati. Demak butun bo'luvchilar ko'paytmasi 15, 15 ning 4-chi darajasi bo'ladi. Demak, variantlarda berilganlarga, demak, solishtirib ko'ramiz. Demak, A variantda demak, hammasi natural bo'luvchilar soni, butun bo'luvchilar soni, natural bo'luvchilar soni keyin, demak, buning uchun 15 ning natural bo'luvchilar sonini topib qo'yaylik. 15 ning natural bo'luvchilar soni demak, 15 darajalariga 15 ni tub ko'paytirishga ajratamiz. 3 ning 1-chisi, 5 ning 1-chisi. Darajalarni bir qo'shib ko'paytiradigan bo'lsa, uning 4 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Demak, A variantda natural bo'luvchilar sonining yarmi deyilgandi. Demak, 15 ning kvadrati, demak bu xato javob ekanligi ma'lum bo'ldi. B variantga diqqat qilamiz. B variantda darajasida butun bo'luvchilar soni deyilyapti. Butun bo'luvchilar soni yuqorida ko'rdikki, 8 ta. Demak, 15 ning 8-chi darajasi bo'lardi. Demak bizda 15 ning 4-chi darajasi. Demak B variant xato. Demak keyingi C variantda A ning demak darajasida natural bo'luvchilari soni deyiladi. Demak A 15 bo'ladigan bo'lsa, natural bo'luvchilari soni 4 ga teng. Demak 15 ning 4-chisi. Demak quyidagi formulamiz C variant bilan mos tushyapti. Demak sonimiz C variantga mos tushyapti. Demak D variantda A faktorial deyilgan. Demak, A faktorial deyilgani 1 dan A gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi. 1 dan A gacha bo'lgan sonlar ko'paytmasi. Demak, berilgan sonning butun bo'luvchilar ko'paytmasini anglatmaydi. Demak, C variant to'g'ri javob. Demak, keyingi savolga o'tamiz. 48-savol. 90 ko'paytirib A kub bir xadning butun bo'luvchilari soni 96 bo'lishi uchun A qanday son bo'lishi kerak deyilyapti. Demak, butun bo'luvchilari soni 48, demak 96 ga teng ekan. Uning natural bo'luvchilari sonini topib qo'yadik birinchi. Natural bo'luvchilari soni butun bo'luvchilar sonining yarmiga, ya'ni 48 ga teng bo'lishi kerak. Demak, 90 ni o'zini tub ko'paytirishga ajrataylik. Ya'ni natural son bo'luvchilar soni 48 bo'lishi uchun, demak, tub ko'paytirishga ajralgandan keyin darajalariga 1 ni qo'shib ko'paytirishimiz kerak. 90 ni ajratadigan bo'lsak, 90 ko'paytirib A kub. 90 ni ajratadigan bo'lsak, xo'p, 2 ko'paytirilgan. Xo'p, 3 ning kvadrati ko'paytirib 5 ning 1-chisi ko'paytirib A kub. Demak, darajalariga 1 ni qo'shib ko'paytirganimizda 48 ni berishi kerak. Agarda A
tup son bo'ladigan bo'lsa, darajasi 3ligicha qoladi. Ya'ni berilgan sonlardan farqli, ya'ni berilgan sonlardan katta tup son bo'lishi kerak. Agarda berilgan sonlardan katta murakkab son bo'ladigan bo'lsa, yo darajalari 2ning yo 3ning, 5ning darajalariga qo'shilishi kerak. Yoki alohida bo'ladigan bo'lsa, ikkita sonning darajasi bo'lib alohida. Demek n ning 3-uchisi va k ning 3-uchisi shaklida 2ga ajralishi kerak. Demek hozir aniqlaymiz. Demek a berilgan sondan variantlarimizda berilganicha. Xo'p, 6dan katta, demek har bitta variantimizda 6dan katta istalgan tup son, istalgan tog' son, juft son va istalgan ikki xonali son deyilgan. Demek tup sonmi yoki qandaydir murakkab sonmi, tog' sonmi buni aniqlashga harakat qilamiz. Demek darajalariga birini qo'shib ko'paytiraylik. 2 ning darajasiga birini qo'shamiz. 3 ning darajasiga, 5 ning darajasiga va a darajasini qandaydir 3n plus 1 ko'rinishiga keltirib turamiz. Xo'p, 48 ko'paytirsak 2, 3, demak 2 ko'paytirib 3n plus 1 48 ga teng. Demek bu 12 ga bo'ladi. Xo'p. 4. Demek darajasi. Xo'p, 12 ni beryapti. Bo'lish qilib o'tkazadigan bo'lsak 3n plus 1 imiz 4 ga tengligi kelib chiqadi. N qandaydir daraja, ya'ni natural son bo'lganligi uchun n ning o'rniga faqat 1 ni qo'ya olamiz. Agar 2 ni qo'yadigan bo'lsak n o'rniga 1 dan boshqa son qo'yiladigan bo'lsa, un tenglik o'rinli bo'lmasdan qoladi. Ya'ni 2 qo'yiladigan bo'lsa 7 ga, 3 qo'yiladigan bo'lsa, xo'p, 10 ga teng bo'lib ketadi. Demak, n xo'p, qandaydir natural son, ya'ni n o'rniga 1 kelyapti. Bundan ma'lum bo'ladiki, a 6 dan katta tup son. Agar 6 dan katta tog' son deyilganda, misol uchun 9 olinganda u 3 ning darajasiga qo'shilishiga to'g'ri keladi. 6 dan katta ikki xonali son degan shart kiritishga hojat yo'q. Ya'ni 6 dan katta ikki xonali son deyilganda, ikki xonali son misol uchun 10 bo'lishi mumkin, 15 bo'lishi mumkin, u 99 ham bo'lishi mumkin. Demak, unda variantlar juda ham ko'p. 6 dan katta ixtiyoriy tup son bo'lganda, a 6 dan katta ixtiyoriy tup son bo'lganda, uning butun bo'luvchilar soni 96 ga teng bo'ladi. Demak, bu 48-chi savolimizning a variantida to'g'ri ko'rsatilgan. Diqqat qilamiz, 52-chi savol. 52-chi savolda a 2 taqsim 3 ga, b 3 taqsim 4 ga teng bo'lsa, e kub ab'ning e kub ab'ga ko'paytmasi so'raladi. Demak, berilgan sonlar a va b bo'lsa, ularning e kubi va e kubi ko'paytmasi so'raladi. Bizga ma'lumki, qoida bo'yicha berilgan sonlarning e kubi va e kubi ko'paytmasi shu sonlarning o'zini ko'paytmasiga teng. Ya'ni xo'p, e kub a b e kub a b ko'paytma shu sonlar o'zini ko'paytmas 2 taqsim 3, 3 taqsim 4 ni ko'paytmasiga teng. Demak, kasrlar qisqaradigan bo'lsa 1 taqsim 2 ga, ya'ni 0.5 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Ya'ni bu 52-chi savolimizda b variantda to'g'ri berilgan. Diqqat qilamiz, 55-chi savol. 55-chi savolda quyidagi mulohazalardan qaysilari noto'g'ri deyilyapti. Demak, shu yerga diqqat qilamiz, to'g'ri, noto'g'ri degan jihatlariga. Xo'p, bu yerda bir nechta mulohazalar keltirilgan va qaysilari to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini ajratib chiqaylik va bizga noto'g'rilari kerak. Demak, birinchi mulohazamiz, ikki sonning ko'paytmasi ularning ikkidan katta yoki teng bo'ladi deyilgan. Demak, bu to'g'ri mulohaza, chunki ikki sondan biri agar birga teng bo'ladigan bo'lsa, ularning e kubi ko'paytmasiga teng bo'ladi yoki agar birdan boshqa son bo'ladigan bo'lsa, ko'paytmasi ularning e kubidan oshib ketadi. Demak, bu to'g'ri mulohaza. Ikkinchi mulohazamiz,
İksonning ekubi ularning kichigiga teng bo'la olmaydi deyilgan. Demak, yuqorida ko'rib o'tdik. İksonning ekubi ularning kichigiga teng bo'lishi mumkin. Hop. Demak, bu xato mulohaza. Bu yerda teng bo'la olmaydi deyilgan. Uchinchisi 9 ga va 6 ga bo'lingan son 54 ga bo'linadi deyilgan. Demak, birorta son ixtiyoriy tanlab ko'ramiz. 9 ga va 16 demek 6 ga bo'linadigan sonlar. 18 misol uchun 18 son 9 ga ham 6 ga ham bo'linadi, lekin 54 ga bo'linmaydi. 54 ga bo'linishi uchun uni to'p ko'paytiruvchiga ajratishimiz kerak. O'shanda u 2 va demak 2 ning birinchisi va 3 ning kubiga ajraladi. 2 ga va 27 ga bo'lingan songina 54 ga qoldiqsiz bo'linadi deb aytishimiz mumkin. Demek 9 va 6 ga bo'lingan sonlarning barchasi ham 54 ga bo'linavermaydi. Demek, hop, 3-chi mulohazamiz xato mulohaza. 4-chi mulohazaga o'tamiz. O'zaro tub sonlarning ekubi ularning ko'paytmasiga teng. Demek, bu to'g'ri mulohaza. 5-chi mulohazamiz o'zaro tub sonlarning ikkita umumiy bo'luvchisi mavjud deyilgan. O'zaro tub sonlarda esa bitta umumiy bo'luvchisi mavjud, ya'ni u ham bo'lsa 1. Demak, bu ham xato mulohaza. Demak, bizga noto'g'ri mulohazalar kerak edi. 2, 3 va 5-chi mulohazalar xato mulohaza ekan. Bu 55-chi savolimizda D variantda to'g'ri ko'rsatilgan. Keyingi savolga o'tamiz. Demak, 57-chi savolni ko'rib o'tamiz. 57-chi savolimizda n ning n raqamining qanday qiymatida ekuk 15 va 15 plus n lar 90 ga teng bo'ladi. Ya'ni ikkala sonning ekuki 90 ga teng bo'lishi uchun n qanday qiymat qabul qilish kerak deyilyapti va u raqam deyilgan. Demak, buning uchun ekukini tub ko'paytiruvchiga ajratamiz. Demak, ma'lum sonni ham tub ko'paytiruvchiga ajratamiz. Demak, ikkalasida, demak, xo'p, ekukida mavjud bo'lgan, lekin bitta sonda mavjud bo'lmagan son, demak, ikkinchisida mavjud bo'lishi shart. Demak, 90 ni ajratadigan bo'lsak, 2 ko'paytirilgan 3 ning kvadrat ko'paytiruv 5, 15 ni ajratadigan bo'lsak, 3 ko'paytiruv demak, 5. Demak, 15 plus n shunda, demak, ekukini tarkibida 2 mavjud, birinchi sonning tarkibida 2 yo'q. Demek ikincisini tarkibida 2 mavjud bo'lishi kerak. Demek keyingisi birinchisini tarkibida 3 ning birinchisi bor, ekukini tarkibida 3 ning kvadrat. Demek 3 ning kvadratini olish uchun demak ikkinchi sonning tarkibida 3 ning kvadrati bo'lishi kerak. 5 birinchi sonda mavjud, demek ikkinchisida bo'lishini hojati yo'q. Demek 15 plus n 2 ko'paytirilgan 3 ning kvadrati, ya'ni 18 ga teng ekan. Uning uchun n 3 ga teng bo'lishi kerak. Shunda 15 plus 3 18 ni beradi. Ya'ni n raqamining 3 ga teng qiymatida ularning ekuki 90 ga teng bo'lar ekan. Demak, bu B variantda to'g'ri berilgan. Diqqat qilamiz. 60-chi savol. 60-chi savolda 2 sonning ko'paytmasi 279 ga teng. Ekubi esa 3 ga. Shu sonlarning ekuki ekubidan necha marta ortiq ekanligi so'raladi. Demak, ularning ko'paytmasi 279 ga teng ekan, ekubi 3 ga. Demak, sonlar ko'paytmasi ekuki va ekubi ko'paytmasiga tengligidan sonlar ko'paytmasini ekubiga bo'ladigan bo'lsak, ularning ekuki kelib chiqadi. 279 ni 3 ga bo'lsak, xo'p, 93 ga teng. Demak, sonlar ekuki 93 ga, ekubi yuqorida ko'rdik 3 ga teng bo'lsa, demak, bo'linmasini, ya'ni nisbatini topib qo'yadigan bo'lsak, 31 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Demak, sonlarning ekuki va ekubi mavzusini ishlashdan oldin, demak, formulalarni va ta'rif qoidalarini yaxshi yodlagan bo'lsak, demak, sonlarni, ya'ni misollarni ishlashda qiyinchilikka uchramaymiz. Demak,
oddiygina sonlarning 2 kub va 2 kub ko'paytmasi ularning o'ziga teng ekanligi, o'zlarini ko'paytmasiga teng ekanligidan misolni 3 soniya, 4 soniyada ishlab qo'ydik. Demak, bularni bilishimiz shart. Keyingi, ya'ni mavzu bo'yicha bugun ko'rib o'tmoqchi bo'lgan oxirgi savolimizga diqqat qilamiz. Demak, 63-savol. Agarda 2 ta natural sonning farqi 66 ga teng bo'lib, ularning 2 ku 360 ga teng bo'lsa, berilgan sonlarning yig'indisi qanday son bo'lishi so'ralyapti. Demak, 2 ku 360 ga teng bo'lish kerak ekan. Ularning farqi deyilganda, demak, A katta sonmi, B katta sonmi bilmaymiz. Demak, birindan ikkinchisini ayirgan paytimizda modul 66 ga teng bo'lsa, demak, ularning birining ikkinchisidan farqi 66 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Demak, bu sonlar nechchilar bo'lishi mumkin? Xo'p, qarab o'tamiz. Demak, bunda har bitta holatni, ya'ni 2 ku 360 ga teng bo'ladigan sonlarni bitta-bitta qarab o'tishimiz kerak va ularning ayirmasi 66 ga teng bo'lsin. Demak, diqqat qilamiz. 2 ku 66 ga teng bo'lishi uchun birinchi son 360 ga teng bo'lishi mumkin. 360 sonni tub ko'paytirishga o'zgartiraylik. 2 ga bo'lsak 180, 2 ga bo'lsak 90, 2 ga bo'ladigan bo'lsak 45, 3 ga bo'lsak 9, 3 ga bo'lsak 3, ya'ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak 1. Demak, 360 soni 2 ning kubi, 3 ning kvadrati va 5 ning birinchisiga teng bo'lar ekan. Demak, EQK 360 ga teng bo'lishi uchun, demak, asosida quyidagi, demak, tub ko'paytirishga ajratilganda quyidagi raqamlarga, ya'ni tub ko'paytirishlarga ajralishi kerak. Demak, tasavvur qo'yaylik, sonlardan biri 360 ga teng. 360 ga teng bo'lsa, demak, mana bularni barchasini ko'paytmas. Demak, keyingi sonimiz mana shu sonlar ko'paytmasidan kichikroq bo'ladi, qandaydir. Demak, bu yerda 3 ni 2 ni kubini emas, 2 ni kvadratini, 3 ni kvadrati 5 ni oladigan bo'lsak, ko'paytmasi 180 ga teng bo'ladi. Demak, hisob-kitoblarga to'xtalib o'tirmadik. Demak, ularni ayirmasi 180 ga teng. Demak, bu xato. Keling, endi 180 ni o'zini olib ko'raylik. Demak, 180 kelyapti. Demak, 2 ni demak, kvadrati, 3 ni kvadrati 5 ning birinchisi. Endi bu yerda biz 2 ni kubini olishga majburmiz. Bu yerda 180 da 2 ni kvadrat mavjud. 2 ku demak 360 bo'lishi uchun bu yerda 2 ni kubi qatnashishi kerak. Demak 2 ni kubi 3 ning. Keling 3 ning birinchisi. Xo'p, 5 ning birinchisi. Agar bularni ko'paytiradigan bo'lsak 8 120 ga teng. Ayirmamiz 60 ga teng bo'ladi. Demak bizda ayirma 66 ga teng bo'lishi kerak. Keling 90 ni qabul qilib ko'ramiz. 90 bu 2 ning birinchisi, 3 ning kvadrati va 5. Endi bizda 2 ning kvadrati emas, 2 ning kubi va 3 ning kvadrati qatnashishi kerak. Demak, bundan ayirishimiz kerak 2 ning kubi 3 ning kvadratini. Xo'p. Demak, agar 5 ni ko'paytiradigan bo'lsak, demak 90 dan oshib ketadi, shuning uchun 5 ni ko'paytirmaymiz. Demak, tarkibida 5 yo'q deb qaradik. Ya'ni shu ko'rinishda tanladik. Ya'ni biz 66 ga teng bo'lishi kerak bo'lgan sonni aniqlamoqchimiz. Ko'paytiradigan bo'lsak 90 bu 8. Xo'p. Demak 9 72. Ayirsak 18 ni beradi. Demak darajasidan bitta kamaytiramiz. 90 ayro. Demak 2 ning kubi ko'paytirilgan 3 ning birinchisi deyilsa 90 ayro, demak bu demak 8 ko'paytiradigan bo'lsak 24, 90 dan agar 24 ni ayiradigan bo'lsak 66 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Bu yerda tanlashlar yo'li bilan topdik. Demak bitta sonimiz 90 ga teng bo'lsa, ikkinchisi 60, demak 24 ga teng bo'lganda ularning ayirmasi 66 ni beradi. Demak, bizdan ularning yig'indisi so'ralgan. 90 va 24 sonlar yig'indisi 114 ga teng. Biz
Bu yerda tanlashlar yo'li bilan topdik. Agarda kimdir, xo'p, mana shu misolimiz doirasida formula yo'li bilan yoki qulayroq yo'li bilan ishlanish usullarini biladigan bo'lsa, demak, pastda kommentariyalarda yozib qoldirishingizni so'raymiz, izohlarda yozib qoldiring. Demak, biz ham bir-birimizdan nimalarnidir o'rganardik. Bu yerda biz topgan eng qulay usul tanlash usuli bo'ldi. Balki siz bundan-da yaxshiroq usulni topgandirsiz. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ilm olishda charchamang. Xayr, salomat bo'ling.